Katta hikoyalar kichkina narsadan boshlanadi. Bitta kichkina shardan. Har bir mahsulotning o'z boshlanishi bor. Bu boshlanish esa har doim insonlar bilan bog'liq. Ushbu yo'lning boshida turgan insonlar biz uchun qadrlidir. Mahsulot yaratilar ekan, ko'plab odamlar uchun qiymat yaratiladi. Bir mahsulot o'z yo'lini bosib o'tadi. Yakuniy sinovdan o'tgach, intizorlik bilan kutayotgan qalblarga yo'l oladi. Bitta kichkina sharning katta hikoyasi.